İkinci kasallık hakkında uydaki maruza. Ulat kasallık hakkındaki malumatlar. Ulatın epidemiologiyası, yukuş yolları ve çora tabirler hakkındaki maruza. Ulat ısıtma, kuşlu intoksikasiya, limfa bezlerinin jarohatlanishi, o'pka va boshqa a'zolarni zararlab, gemoragik septik shaklda o'tadigan kasallikdir. O'lat epidemik, pandemik sharoitlarda bu tarqalib, ko'plab o'limga olib keladigan. Lekin uchun uni qora o'lat deb ataganlar. O'latning asosiy tashuvchisi burga hisoblanadi. Quyidagi rasmda ko'rsatilgandek va bir qancha pandemiyalar mavjuddir ular haqida. Etiologiyasi, ya'ni uning chaqiruvchisi yoki qo'zg'atuvchisi. Yersinia pestis deb ataladi. Ularning qo'zg'atuvchisi Yersinia pestis Lersinalar oilasiga, entrobakteriyalar oilasiga mansub bo'lib, harakatsiz, tuxumsimon, biopolyar bo'yaluvchi 0,5-0,7 mikron uzunligida, yotob 2 nanomikrongacha, yuvonligi 0,3-0,5 nanomikron o'lchamdagi gram manfiy tayoqchadir. Bu turli shakllarda ipsimon, shartsimon, qo'lbosimon bo'lishi mumkin. Spora xifchilari yo'q, nozik kapsula hosil qiladi va quyidagi rasmda ko'rsatilgandek namoyon bo'ladi. Etiologiyasi. Yana kelib chiqishining qayerlarda bo'lishligi quyidagilar mansubdir va qanday yashaydi. Oddiy oziqa muhitda 28 gradusda 0 dan 45 gradusga haroratda 6.9-7.2 pH'li şaraitde yakşı osup yuvarlanır. Virulentlik R, virulentsiz S şakildegi kalonlar hasatlar. Azıqa muhudigi hayvan, kanı, natri, sülfat koşulsa mikrobunun osuşu tezleşer. Ulat mikrobu -22 gradusda 4 ay, +50-70 gradusda 30 minut, 100 gradusda 1 minut yaşaydı. Oziq ovqatlar suvda 3 oygacha, bubon yiringida 40 kun, qon va balg'amda 1 oy. Ulat mikrobi dezinfeksiyalovchi moddalar sulima 100 dozasida 5% zor eritmasi, 3% karbon kislota, 10% oxok suti eritmasida antibiotiklar streptomitsin, levomitsin, tetratsiklin ta'siri tez nobud bo'ladi. Ulatning epizootologiyasi quyidagi, ya'ni uchrashi. Tabiiy o'chalasdan infeksiya tashuvchilar quyidagilardir. Test chanka yoki qumsichqon deb aytiladi. Susniki, yumron qozi. Uchinchisi surki, sugur hayvonlarida bu kasallik tarqatuvchi bo'lib xizmat qiladi. Ularning epizootologiyasini aytganimizda boshqa hayvonlar ham uning manbasi bo'lishi mumkin. Ya'ni qumsichqonlarning boshqa turlari, sichqon simon kemiruvchilar, tushkanchi, qumsichqonlari yoki qo'sh oyoq ularda ham manba bo'lishi mumkin. Bundan tashqari yovvoyi hayvonlardan bo'ri, piyotlar, qorasaq, shaqallar, chiya bo'ri, tulkilar ham tashuvchi manbalari bo'lishi mumkin. Bundan tashqari ulat kasalligining manbalari
ovlanadigan hayvonlar, quyonlar, yovvoyi cho'chqalar, mushuksimonlar, mo'ynali hayvonlar, saygak hayvonlari ham ularning epizodik manbalari bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, infeksiyaning manbai tuyalar alohida ahamiyat egadir. Ayniqsa cho'llarda ularning yashash uchun tuyalar muhim ahamiyatga egadir. Versiniya pestis yuqtirish omillari burgalar 30 turini yuqtira oladi. Versiniya pest hazm qilinganda chidamli ferment ishlab chiqaradi. Pestis burgalarning oshqozon oldi blok hosil qiladi. Navbatdagi qon so'rish paytida blok burgalarga qayt qilinish natijasida tarqatilishi mumkin. Mana quyidagi rasmda ko'rsatilgan. O'latning tarixi. Sizga ma'lumki, o'lat juda qadimiy kasalliklardan biridir. Birinchi pandemiya 542 yilda 6 asrda sodir bo'lgan. Tarixda Yustina o'lati deb nom berilgan. Misrda, Yevropada, Markaziy va Janubiy Osiyoda 100 milliondan ortiq kishi halok bo'lgan. Hatto imperator Yustina degan tangalar ham chiqarilgan. Bu quyidagi rasmda ko'rsatilgan. Ikkinchi pandemiya 1333-1369 yillarda bo'lib, qora o'lim deb atalgan. Asosan Yevropaning sharqiy g'arbigacha, janubiy shimoligacha hududni qamrab olgan. Sporadagi chaqnashda bir necha asr mobaynida davom etib turgan. Quyidagi kartada o'latning qaylat uchrash haqidagi belgilari ko'rsatilgan. Asosan Yevropa Shimoliy Afrika qismlari 1347-1352 yilda Xitoyda kupsil, ya'ni savdogarlarda, sayohatchilarda, karavon yo'llarida bu infeksiyalarda kuzatilgan. Asosan ularning tashuvchisi burgalar va kemiruvchilardan krisa hisoblanadi. Mongoliyaning qismlarida ko'proq infeksiyalar tarqalgani haqida ma'lumotlar bordir. 3-chi pandemiya 1894 yil Gonkongda bo'lgan. Osiyaning, Yevropaning, Shimoliy Amerikaning 87 port shaharlarini qamrab olgan. 10 yil mobaynida butun yer yuziga tarqalgan. Pandemiya mobaynida 12 milliondan ortiq kishi halok bo'lgan. Asosan Hindistondan ko'proq aholi halok bo'lgan. 1901-1902 yillarda Odessada o'lat epidemiyasi chaqnashib kuzatildi. Odessa shahrida. 1910-11-1921-22 yillar Manchjuriyada o'latning o'pka shakli kuzatilib, 10 ming atrofida kishi halok bo'lgan. 1918 yil Mikrob institutida 20 yildan boshlab mazkur institut o'latga qarshi markaz hisoblanib, keyinchalik mintaqaviy o'latga qarshi markazlar institutda tashkil etila boshladi. Demak, o'sha kasallikning dolzarbligidan ma'lum limitation institutlar tashkil qilindi. 1918 yildan boshlab shunaqa institut tashkil qilindi. O'latning qo'zg'atuvchi kasalligidan o'lgan kishi murdasidan 1894 yil bir-biridan bexabar holda Aleksandr Ersen va Kita Zada tomonidan topilgan. Ersen shuningdek qo'zg'atuvchisini kalamushlarning murdasidan topdi. Shu yil yo'l bilan Gonkongda kishilarni kasallantirish manbai kalamush ekanligi isbotlandi. O'latning jahonda tarqalishi asosan Yevropa, Osiyo, Afrika, Amerika qit'alari 52 mamlakat o'latning tabiiy o'choqlari mavjuddir.
Osiyoda o'limni Xitoy shimoli sharqiy asosan Mongoliya hududida Sinsiyan provinsiyasida tog'li o'choq O'rta Osiyo past tekisligida Qozog'iston, O'zbekiston, Turkmaniston cho'llarida, Pomir tog'larida, O'rta Osiyo tog'larida o'choqlar hozirgacha mavjud. Shunday qilib, Markaziy Osiyoda ularning tabiiy o'choqlari mavjud. Ya'ni O'rta Osiyo va Qozog'iston atrofida. Aral dengizi atrofidagi mamlakatlarda, Kaspiy dengizi atrofida. Demak, ko'rib turibsizki, suv bilan bog'liq xususiyatga egadir. Ulardan ma'lum darajada suv hududlarning atroflarida keng tarqalgan. Ular epidemiologiyasi İnfeksiyaning manbayi ulat bilan kasallangan hayvon yoki ulat bilan kasallangan aholi bo'lishi mumkin. Kasallikning ikki tipi rivojlanadi. Birinchi tabiiy sporadik o'choqlar kasallanish va ikkinchisi epidemik kasallanish. Ulatning biologik qurol sifatida ham foydalangan ba'zi vaqtlarda. Ulatdan 1346 yilda qo'llangan dushman Koffa shahrida ulatdan o'lgan kishining murdasini katapultatsiya tashlagan. Yaponiya 2. Jahon urush paytida Xitoyning Ningbo shahriga ulat bilan zararlangan burgalarni tashlagan. Demak, biologik qurol sifatida ham ma'lum vaqtlarda foydalangan. Patogenezi. Patogenezi quyidagidan iborat. Birinchisi. Qo'zg'atuvchi kishi organizmga teri, shilliq qavatlar, og'iz, halqum, nafas yo'llari, oshqozon, ichak tili orqali kirishi. Kasallik burga orqali yuqtirilganda qo'zg'atuvchi teritilgan joyda ko'zi ko'rinarli o'zgarishlar kuzatilmaydi. Uchinchi, qo'zg'atuvchi limfa orqali kirganda degana limfatik tugunlar shishadi va limfa tugunlari kattalashib, ular yaqqol periadenit bilan sirroz gemoragi yallig'lanish rivojlanadi. Bubbon shaklida. So'ngra mikrob qonga tushadi, birlamchi generalizatsiya. Gematogen yo'l bilan mikroorganizm dastlabki kirish darvozasi uzoqda joylashgan ichki a'zolar va limfatuglarga yetib boradi. Ularni yallig'lanishi, ikkilamchi gematogen o'choq, ikkilamchi bubbon, poliadenit rivojlanadi. Tashqari, ta'kidlash lozimki, ularda bakteriyamiya doimiy holat bo'ladi. Mikroblar ikkilamchi o'choqlarda jaddal ko'payib, intoksikatsiya kuchayadi. Kasallik 3-chi fazasi, septimiya fazasiga o'tadi. Kasallik qayta generalizatsiyani, septik shakl rivojlanishi kuzatiladi. Ular mikrobning gematogen yo'li bilan o'pka to'qimasiga tushish oqibatida zotil jam ikkilamchi o'pka shakli rivojlanadi. Nafas chiqarish va yo'talish paytida jaddal rivojlanib mikroblar ajralib chiqa boshlaydi. Ularning birlamchi o'pka shakli aspiratsion zararlanishda rivojlanadi. O'choqlarda tabiiy sporadik kasallanish. Birinchi manba rezervuar kasallangan hayvonlar. Ikkinchi qush yo'li transmissiv burga chaqishi, ahyon-ahyonda kanallarni chaqishi. Uchinchi kontakt yarali hayvonlarni so'yish, nimtalash, ba'zida hayvonlarning jonidan jarohatlanishi ham kuzatiladi. Uchinchi alimentar ovqat bilan og'iz orqali. To'rtinchi havo chang, ayragin chang bilan nafas olish jarayonida bu kasallik yuqadi. O'choqdagi tabiiy sporadik kasallanish. Turli birlamchi klinik shakllar rivojlanadi. Yarali, teri, teri bubbon, anginali, faringit, abdominal, pnevmonik o'pka, aralash birlamchi tarqalgan septimik formalar mavjud. Yuqorida biz aytganimizdek, ulatning ikkilamchi rivojlanishida quyidagilar asosiy element bo'lib hisoblanadi. Mana hozir uni tablitsada ko'rganimizdek, birlamchi o'choqli bubbon formasi, bu ikkinchisi birlamchi tarqalgan shakli qo'llardagi terida formasi, uchinchi o'pka shaklida. Ularning hammasini yuqtiruvchi muhiti burga yoki uy hayvonlari, tuya, kalamushlar asosi transmissiv yo'l bilan ham o'tishi mumkin. Ularning yuqish yo'llarini biz yuqorida aytganmiz va ushbu tablitsada yana ham
yaqqol ko'rinadi. Birinchi transmissiya chaqish yo'li bilan, B kontakt yarali yo'l bilan, C respirator yo'li va D maishiy muloqot. To'rtta asosiy yo'l bilan kasallik tabiiy ravishda yo'qoladi. O'lat epidemiya yuqishidagi epidemiya xususiyatlari nimadan iboratdir? Har bir yuqish yo'liga infeksiya kirish darvozasi muayyan klinik shakl mos keladi. Ikkinchi, bir transmissiya bubon shaklida, bubonlar qov son sohasida lokalizatsiya qilinadi va shu sohada tarqaladi. Transmissiv shaklda bubon shaklida yuqqanda lokalizatsiyasi qovda, qo'ltiq tagida ma'lum lokalizatsiyasi ko'rinib turibdi tablitsada, ya'ni bo'rtgan holda namoyon bo'ladi. Yarali hollari ham mavjuddir. Mana yarali hollari ushbu tablitsada ko'rilgan. Qorin va son sohasidagi lokalizatsiyalarda mana yara holidagi formalarini ko'rish mumkin. Kontakt yo'li bilan yuqqanda ham yara shakllari mavjud bo'ladi. Bubon shaklda qo'ltiq tagida joylashgan ba'zida bilaklarda ko'rish mumkin bunday holatlarni. Og'iz orqali yuqqanda tonzillit, bo'yin limfadenitlari kuzatiladi, mezodenit turlari, sof anginoz, abdomen shakllari ham kam uchraydi. Aksariyat 10% hollarda faqat bo'yin bubonlar kuzatiladi. Endi ushbu lokalizatsiya og'iz orqali kasallik yuqqandagini dalolat beradi. Og'iz orqali yuqqanda jag' osti bubonlar hosil bo'ladi. Demak, o'sha foyda bo'lishi yuqtirishga bog'liqdir. Ayragan yuqqan vaqtlarda o'pka shaklida, o'lat sotiljon bilan og'rigan bemorlar bilan muloqotda bo'lganda, bevosita tabiiy o'choqlarda kontaminatsiya bo'lgan chang orqali yuqishi mumkin. Terroristik qo'llanilganda ham quyidagicha o'pka yo'lidagi belgilar namoyon bo'ladi. O'latning diagnostikasi nimalardan iborat? Birinchi, epidemiologik va klinik ma'lumotlarga asoslangan taxminiy dastlabki tashxis laboratoriya tekshiruvi bilan tasdiqlanganda quyidagilarga rioya qilinadi. Birinchi, bakteriologik tekshirish, bakteroskopik tekshirish, biologik, serologik, IFA, BGA, RNG, BNA kabi serologik laboratoriya tekshiruv usullaridan terining yiringli, yiringsiz pufakchalar, karbon kuri va bubondan surtma olib yara ajratmalar, balg'am, qon, siydik, qusib, orqa miya, suyuqlik, bemorayotgan xodimni havo, turli buyumlardan yuvindi olinadi. Undan tashqari o'lgan odamlar, tuyalar, kemiruvchi hayvonlar, murdalarini a'zolaridan tesna olib tekshiriladi. Shunday qilib, ular diagnoz qo'yiladi. Profilaktikasi quyidagilardan iborat. Birinchi, odamlar kasallanishi, tabiiy o'choqlarda kasal tarqalish oldini olish. Ikkinchi, o'lat bakteriyalari bilan ifloslangan yoki ifloslangan deb gumon qilingan ashyolar bilan ishlovchi shaxsdan zararlanishining oldini olish. Uchinchi, o'pkamizga o'latning chetdan kirib kelishini, o'lkamizga o'latning chetdan kirib kelishini oldini olish muhim ahamiyatga egadir. Bu vazifa amalga oshirganda Sog'liq saqlash vazirligi maxsus buyruqlari, ko'rsatmalariga amal qilinadi. O'latga gumon qilingan shaxslar darhol ajratiladi, kasalxonaga yetkaziladi. O'choqda karantin joriy etiladi. Infeksiyani yuqish xavflari bo'lganda shaxslar 6 kun davomida ajratilib, kuzatuv olib boriladi. Shoshilinch profilaktika maqsadida antibiotiklar qo'llanadi. Bundan tashqari digidratatsiya qilinadi va digidroergotamin 0.5 grammdan 2 mahal yoki tetratsiklin 0.5 grammdan 3 mahal beriladi 6 kun mobaynida. Bundan tashqari kurs tugagach 2 kundan keyin vaksinatsiya va revaksinatsiya qilinadi. Ular bemorlar bilan ishlovchi xodimlar maxsus himoyalovchi kostyumlardan foydalanishi shart. Va uning kiyish yechish tartibiga rioya qilinadi. Epidemik o'choqlarda ko'rsatmaga ko'ra profilaktik vaksinatsiya ular bakteriyasi E va shtammidan titrlangan tirik vaksina qilinadi. Muddat 6 oy saqlanadi. O'choqlarda sanitar oqartuv ishlari ham olib boriladi. Ne bu profilaktikasi?